Agar mana shu stolimizni otamiz sinib ketsa, mutlaqo bepulga berib yuboradi. Sifati eng zo'rlardan, baquvvatdan bo'ladi. Kimga mana shunday baquvvat, sifatli stol, stullar kerak bo'ladigan bo'lsa, оптом ishlab chiqarish joyiga yetib kelganmiz. Bu yerda xohlasalar to'yxona, kafe, restoran uchun stol, stullar ham bor ekan. Mana bunga ahamiyat bermaysizlar ekanlar, o'zimiz eksperiment uchun otdik. Xo'sh, турецкий kerak deganlar uchun турецкий jozibalar ham bor. Jozibamizni to'rttaligi narxi 800 ming so'm bo'ladi. Mana bu турецкий imizni oltitaligi narxi 2 million 800 ming so'm. To'rttalik, sakkiztalik bemalol tayyorlab berishaveradi. Xohlasalaring to'yxona uchun, xohlasalaring mana shunday arenda uchun stol, stullar ham bor. Menga muzqaymoqxona, choyxonaga kerak desalaring, kresloni originaldan bo'ladi, ikkitaligidan bo'ladi. Bolish qo'y, qo'l qo'yadigan joylari ham bo'ladi. Narxi 1 million 300 ming so'm. Bunisi narxiga keladigan bo'lsak, to'rttaligi 550 ming so'm, sakkiztalik kerak deganlar uchun narxi 750 ming so'm. Mana shular narxi ham bir xilda ketaveradi. Kimga mana shunday arzon stol, stullar kerak bo'ladigan bo'lsa, donasi 100 ming so'mdan bo'ladi. Pastdagi raqamlar aloqa chiqarasizlar.